taqdirini qo'l bilan yaratur odam, g'oyibdan kelajak baxt bir afsona, saodat insonning o'z hunaridir, tarixning qudrati emas bahona. Dunyoga kelarkan biz, demak o'sha yozilgan qismatimiz bilan menimcha dunyoga kelamizda. Chunki mana bu mashaqqatlar, azoblar, uqubatlar, barcha o'sha bir yo'qotishlar, topishlar, ular hammasiga bardosh beradigan bir tafakkur yoki tandagi o'sha jismi jondagi bir kuch qudrat, g'ayratni paydo bo'lishi bu demak o'sha qismat bilan bog'liq deb bilaman. Bo'lmasa ortiqcha yukni kim hozir ko'targisi keladi? Kim hozir ortiqcha bir gap so'zga mayli endi bu ishda natijalarni qo'lga kiritishim kerak-ku. Shu uchun buni gapiga ham e'tibor bermayman-da. Deguvchi bir fikr kelishi uchun demak bizga o'sha Allohdan yuqtirilgan qismat qandaydir bizga mash'ala bo'lib xizmat qiladi deb bilaman men. Duo bilan el ko'karadi. Suv bilan yer ko'karadi. Ana shunday ekan bu elni duosini olmoq uchun uni xizmatini qilmoq kerak. Duo sotilmaydi, sevdi. Duo sotilmaydi. Mehnat qilib olasiz. O'sha bolalikdagi, yoshlikdagi orzu niyatlarning orasida aktyorlik qanchalik muhim edi? Kim sizga turtki bo'ldi? Men suhbatlar davomida har doim eslayman, meni otam nihoyatda gapga so'zamol, hozir javob. Mana shu bir davrada o'tirsalar, otamdan boshqa odamni gapirgan gapi-yu, faqat atrofdagilarning kulgisi eshitilardi-da. Endi onam bilan ikkovligiga Xudo rahmat qilsin, uzukka qo'ygan ko'zda edi. Ana u tomonda, u narigi mehmonxonada ayollar yig'ilgan bo'lsa, onamni baland-baland gapirganlarida keyin jarang-jarang ayollarning kulgisi. Men aytardim, yo tavba. Men yoshgina edim. Meni xotiram ham yoshligimda juda erta uyg'ongan. Shu 3 yoshlardan buyog'ini men eslayman hammasini. Men eslayman, nima bo'lgan, nima qo'ygan, hamma ko'p xotiralarim bor. Endi u narsalarda hozir bu yerda mavrut emas. Lekin men bitta narsani bilardim. Mana shu meni aktyorlik mahoratiga, aktyorlik san'atiga, so'zamonlik bir haligi yo'liga kirishga meni onam bilan otamni yoki onamni aytgan allalari desak xato bo'lmaydi. Chunki o'shanday so'zamol gapga chechan ona bolasiga alla aytganda ham birro-birro dona-dona aytgan bo'lsa ajab emas. Va men ana shunday ruhiyatda shunday bir taqdir bilan shiylanganim o'shandan boshlandi deb bilaman va men nolimayman qismatimdan. Bir g'aribning ko'nglini ovlamoq bir shahar qurmoq bilan barobardir dedilar. Men odamlarga ezgulik va yorug'lik nurini tarqatish bobida men doim qo'limdan kelgan harakatimni qilib keldim. Mana shu san'atga bo'lgan oshnolik bilan voyaga yetdim, maktabni tamomladim, keldim oliygohga, meni o'qishga qabul qildilar. Qutluqxondagi o'sha Nabirahimov ijro etgan yormat monologi bilan men o'qishga kirdim. Oliygohlarni tamomladim va men o'zimni qidira boshladim. Ki har bir aktyor o'zini mana mashhurligini qo'lga kiritishi mumkin. Lekin bugungi kunda men sizga faxr bilan aytaman, meni aka Sharif demasangiz, Tolib Hojiyevni hech kim tanimaydi. Alloh menga ana shu qahramon bilan birga qo'shib turib meni mashhurligimni berdi. Men bundan baxtliman. Men bundan baxtiyorman. Ana o'sha Sharif Ma'rif, aka Sharif Toshkentda degan kinolar bu meni xususiy kinostudiyamning mahsuloti. Men baxtiyorman, jon singlim. Muxlislarimga yuzlanib ayta olamanki, men shularda bir mehrini qozonay, shularda bir nazariga tushay, shular meni tanisin deb turib, maydonda kecha kunduz urgan javlonim, harakatim o'zini mahsulini berdi. O'zbekistonda birinchi bo'lib xususiy kinostudiyani tashkil qildim. Ochdim men va o'sha xususiy kinostudiyaning mahsuloti Sharif Ma'rif, aka Sharif Toshkentda bo'lib, Xudoga shukrki, men kutgan, men Xudodan yig'lab so'ragan o'sha mashhurliklarda eng mashhurlik nuqtasini menga Alloh nasib etdi. Shu uchun yaxshi niyat yarim davlat deydilar. So'zlarni ko'p ishlatamiz maqollarda, lekin amali ijrosiga kelganda ba'zida odam yonbosh ketib qoladi-da.
Men baxtiyormanki, ana shu yaxshi niyatlarim yo'ldoshim bo'ldi. Ana shu qilgan mehnatlarim, men ana u kinolar maydonga kelgungacha bo'lgan jarayonda chekkan azoblarimni men hozir gapirib muxlislarimni vaqtlarini yoki degan narsalarni olmoqchi emasman. Eng muhimi oson bo'lmadi. Men Ukrainalarga borib, o'sha Shoshka degan joydan Svema degan lenta chiqardi, kino lenta. O'sha joylardan borib kinoni lentalarini olib keldim. Chunki bu yerdan buyurtma berib oladigan bo'lsak, men topgan pulim u kinoni yarim o'sha metraji lentasiga yetmasligini bildik. Alloh o'zinga tavakkal deb Ukrainaga qarab bordim va o'sha svemalarni olib keldim. Xudo niyatimga yetkazib, o'sha kinolar chiqdi. Mana Sharif Ma'rif, aka Sharif Toshkentda kinoni mana o'zbek kinosida lentaga olingan oxirgi kinolar desam ishonavering. Keyin mana videolar chiqib ketdi, boshqa bo'ldi. Endi hozir kino olishda unaqangi juda katta muammo qolmadi. Uni proyavka qilardi. Men bu yerdan kinoni olaman. Aka Sharif Toshkentda degan kinoni Belarus film bilan hamkorlikda ishladim. Bu yerda kinoni olaman, Davron Abdullayev operator. Haligi bizda Yauf deydi, o'sha yoshigi bor. 4 ta 4 ta 8 ta ketadi haligi kinoni, o'sha lentasini. Uni olib agarki samolyotga kelib turib uni haligi ringinda o'tadi-ku narsalar ko'rsatib. U yerdan o'tkazadigan bo'lsangiz, u kuyar ekan. Shuncha olgan narsalar kuyar ekan. Mana shu aeroport xodimlariga ming rahmat. Avon ichida narkotik bo'lishi mumkin, masalan da men shunday deb o'tkazishim mumkin. Lekin ular ishondilar. Balkim meni o'sha ko'zimdagi hayajonim, balkim yurakdan gapirgan gapimdir. Bir boshliqlari kelib turib, aka yaxshi niyatda kino olayotgan ekan xalq uchun. Olib keldimi? Ana u apparatdan o'tkazmaydi, bu yoqdan berib yuboramiz-da. Uni u yerda bir odam qo'yganmiz, aeroportda u kutib oladi. Keyin uni u yerda proyavka qiladi, o'shani chiroyli qilib ishlov berib oladi. Bu yerda montaj qilib aytadi. Mana bu 44-chi epizoding yoki 68-chi epizod palon joyi boshqatdan olinglar, brak bo'pti deb. U hozir unday narsa emas, hozir men havas qilaman. Mana motor dedingiz, olib hamma narsani muhayyo qilish mumkin. Bu yerdan yana o'sha olinib, buje dekoratsiyalari buzilib yoki biz boshqa yoqqa o'tgan bo'lsak, ularni boshqatdan borib olamiz. Bu azoblar, bu mashaqqatlar albatta jon kuydirmasang jonona qayda, toqqa chiqmasang do'lona qayda. Ana ko'rdingizmi, jon kuydirdik. Istadik shuni. Shu kino mashhur bo'lsin. Shu orqali men ham bir elga ma'qul manzur bo'lay deb Xudodan yig'lab so'raganlarimiz ijobat bo'ldi, jon singlim. Ana shunday qilib kinolar dunyoga keldi va bu ikkala kino Hasan Husan bo'lib xalqqa, qalbiga, yo'liga kirib bordi. Shoir bekorga yozmadi. Assalom muallim. Mening aflatunim, boshim yerga egib qilurman ta'zim, sening sharafingga talpinadi manim, subhidam chog'dagi nazmi bu so'zim, bu kuz jilosida rang-barang tovlangan, munis tabiatning saxiyligi dilda, olis xotiralar zanjiriga bog'langan, olqish tashakkurlar takrorlanur dilda, assalom muallim, aflatunim mening, orzular, armonlar, bir dunyodir hali, haliyam o'yin qaroq, o'quvching man seni. Kulgi chehrani guli dedilar Hazrat Navoiy. Kulgan inson niyatiga yetar ekan. Men doim aytaman, mana olimlar ixtiro qildilar, kulgi bu ishi insonning umrini uzaytiradi degan gap yolg'on emas ekan. Donishmandlar, donolar, olimlar aytayaptilarki, mana siz yaxshi kayfiyatda sizni oldingizga kiradigan bo'lsam bir ish bilan assalomu alaykum, Sevdaxon Xormang, yaxshimisiz singlim desam, meni mana bu xush kayfiyatim sizga xohlasangizda, xohlamasangiz ma'qul kelar ekan. Meni 70% ishim shunda bitar ekan. 30%gina harakat qilsam, sizga tashakkurimni aytib ishimni bitirib chiqib ketar ekanman. Demakki, mana shunday narsalarda biz yaxshi bir komediyalar bilan xonadonga kirib bordik demoqchiman. Kulgi bilan kirib borganimiz sabab bizni tomoshabin o'zidan uzoqqa itarmadi. Chunki kulgi hammaga yoqadi, shohga ham, gadoga ham. Ana shunday qilib, elli xizmatida biz elga dashyormiz. Hozirgi kecha kunduzda ham mana to'xtaganimiz yo'q. O'zbekiston davlat yoshlar teatrida do'stlarimiz ishga taklif qildilar va men mana shu takliflarini bajonidil qabul qilib, yori do'st birodarlarim bilan ham shu yerda ish boshladim. Maqsadki yoshlar teatrini mana tomoshabini 16 yoshdan 40 yoshgacha ekan. Demak, hayotni eng haligi yaratadigan, ixtirolar qiladigan
qaynoq pallasida men xizmatga qaytib shoylandim va ularga aytadiganimni aytdim, bir aytaman va ularni o'sha haligi bir pozitiv energiya berib, zavq berib, ey bolam ko'zingni och. Ey bolam, bu dunyo o'tkinchi dunyo, bir pasda o'tadi. Shunday ekan, shaxt bilan mana shunday bir matonat, martlik otiga minib otingni qamchila. Bugun sen o'zingni maydonda ochadigan, bugun sen o'zingni maydonda ko'rsatadigan kuning muborak bo'lsin. Olg'a deyish uchun ham men bu taklifni bajonidil qabul qildim, sevda. Endi yana savol tug'iladi. Nima uchun satira teatridan ketdingiz? Satira teatridan ketishga endi xudoligini aytadigan bo'lsak, ma'lum bir sabablar bor. Har bir narsada e'tibor bo'lishi kerak. Er-xotin yashasa-da, eringiz sizga umuman qiyo boqmasa, siz eringizga qayerdan kelyapsiz, bormisiz, yo'qmisiz demasangiz, u qo'rg'on omonat. Endi shunday bir muhit paydo bo'ldi, shu muhitda men o'zimni ko'ra olmadim. Keyin do'stlarim aytdilar, siz keling, siz mana yoshlarga kerak ekansiz-ku. Yoshlarga sizga o'xshagan amakilar kerak. Ularni jangga chorlaydigan, ularni shartta qo'lidan ushlab turib, sakra deb turib birga sakrab ko'rsatadigan. Va men Xudoga shukr qilaman. Ana shunday bir ishonchni menga bildirgani uchun. Shu uchun ham men mana hozir Erkin Vohidovni mana ssenariy Erkin Vohidovni ijodlarini bir aktyor teatri deyarli 95% tayyor bo'ldi. Uni hozir O'zbekiston Davlat Yoshlar teatrida sahnasidan turib men buni vazirlikka, keyin tomoshabinni huzuriga shu asar bilan chiqaman. O'zbekiston Davlat Satira teatrida Abdulla Oripovni ijodlarini, hajviy satirik falsafiy she'rlarini jamlab turib bir aktyor teatri qildim. Kelgan o'sha teatr tanqidchilari turib o'zlari aytdilar. Muhsin Hamidovdan keyin 40 yillardan oshiq vaqt o'tib, Tolibjon, siz mana bir aktyor teatri degan og'ir janrni sahnaga olib chiqdingiz. Men o'zimni ko'rsatib o'zimdan qahramon yasamoqchi emasman. Men azbaroyi bir buyuk avliyo shoir Abdulla akamning hurmatiga va u kishiga bo'lgan ixlosim sabab bu narsa dunyoga keldi. Lekin uni zamirida xalq oladigan ma'naviyat, aql, odob, fikr u yerdagi endi Abdulla akamni ko'ring. Men joylarda borib mana gastrol safarlarida boshqasida bir aktyor teatrini ijro qilar ekanman, sevdo. Bu xalq she'riyatdan uzoqlashdi. Bu xalq she'riyatni yaxshi ko'rmaydi degan odamlarga aytmoqchiman. Bir kelib Abdulla akam qoldirgan fikrlarga oshno bo'lsinlar. Tomoshabin o'rnidan turib qarsakchalayapti 5 minutdan. Men aytayapman, yo Alloh, bu she'riyatni tushunmaydi, tushunmaydigan holatlar degan gaplar qani deyapman. Demakki, Abdulla Oripovday, Erkin Vohidovday buyuk siymolarda Alloh bizga mukofot qilib berdi. Ma'naviyat xazinamizni katta-katta hovuzlari qilib ular dunyoga keldilar va ular qoldirgan bisotni biz avlodlarga, o'sib kelayotgan nevaralarimizga yetkazmoqimiz, ularga aytar so'zini bobolarini tili bilan uqtirmoqimiz kerak deb o'ylayman. Mana Abdulla Oripovda o'sha satira teatrida bir aktyor teatri qildim. O'sha yerda ketayotgan o'sha do'stlar, qolgan yoshlarga o'rnak bo'lay dedim. To'g'ri ma'noda. Chunki hozir yoshlarimiz mana teatrda ishlayaptilar, meni ozginagina ranjigan joylarim bor-da shogirdlardan. To'r qator narsani yodlashga erinishadi, telefonga yopishib boshqa qilib. Ha mana sen boryapsan bir joyga ijodiy safar bilan boryapsan. Har safar bir yangilik bilan bormasang, shu bitta oq podshoyi ko'ylagimni aylantirib pensiyaga chiqib, ha qarab ketib qolsang, u bo'lmaydi-da endi. Har narsa yangilanish kerak, har narsa yangisi bilan o'rnini to'ldirib borish kerak. Ana shunday bir ijodiy jarayonlarda men masalan satira teatrida ham ja o'tirib, hali dangasalik qilganim yo'q. Erkin Vohidov yozdilar, bizlar arra tortmoqdamiz. Arramizni tishi yo'q. Hey, nega arrang tishi yo'q deb so'raydigan kishi yo'q. Chunki bizlar anoy emas. Pishib ketgan ko'zimiz, arra tushgan ana shu shoxda o'ltiribmiz o'zimiz. Shu uchun o'zi o'tirgan shoxda hech qachon bu millat o'zi arralamagan. Shu uchun ham hushyorlikka chorladilar, hushyorlikka da'vat qildilar. Men mana donish qishloq hangomalarini chiroyli matmusani, lagani, matmusani mehmondo'stligi, charxpalagi, qo'shig'i va hokazo tandir qurganiyu, tandir sotib olgani hammasini mana olib kelyapman. Hammasini zamirida juda katta ma'nolar yotibdi. Juda katta ma'nolar yotibdi. Mana matmusani keling, matmusani qalpog'idan ozgina o'qib beray-a. Mayli, mayli. Qalpoq oldi. Qalpoq oldi matmusa, qalpoq desa qalpoqday. Ey,
uni kiyib matmusa yigit bo'ldi chaqboqday. O'nta qo'yga arziydi. Yaraqlashib bir jahon, bir qarasang suvsardek, bir qarasang olmaxon. Qalpoq emas, ertak u. Qalpoq emas, sirli toj. Qo'yingchi restoranda yuvmasa yo'q hech iloj. Kirdilar, o'ltirdilar, buyurdilar araqni. Dono matmusa uchun ichdilar bosh qadaqni. Qalpoqqa teri bergan suvsar uchun ichdilar. Hey, shunday qalpoqni sotgan ovsar uchun ichdilar. Eslanmagan qishloqning itigacha qolmadi. Maqtalmagan qalpoqning ipigacha qolmadi. Xo'p ichdilar. Xo'p ichdilar o'ylamay hisob kitob qilmoqni oxirida pul yetmay topshirdilar qalpoqni. Aktyorga hech narsa kerakmas. O'zi kichkinagina oylik olib yashaydigan va unga qanoat qilib shu sohani bandisiga aylangan, shu sohani xizmatkoriman deb o'zini shu yo'lda safarbar qilib yashayotgan odam unga juda katta narsa kerakmas. Ozginagina rahbar bo'ldingizmi, o'sha rahbardan e'tibor kutadi. Siz zo'rsiz. Sizda qachi yo'q ey. Siz qilgan ishni manaman degan O'zbekistonni 40 ta teatrda ham bironta aktyor aktrisa qilmadi deb bir og'iz aytib ko'nglimni ko'tar. Ey meni xohlagancha 24 soat ishlatgin. Masalan-da bormagan joyimiz qolmayapti, kirmagan eshigimiz qolmayapti. Tadbirlarda yilib yugurib xizmat qilyapmiz. Nima uchun? Bir og'iz o'shalar olib borganda baraka topinglar. Ofarin, juda zo'r bo'ldi Tolib aka. Xalq shunaqangi maza qildi. Shu gap, mana boshqa narsa uni orqasidan bir narsa ta'ma qilib birsa so'rayotganimiz yo'q. O'sha e'tibor, befarqlik yomon. Doim aytamanki, ey azizlar, mana shu ikki og'iz shirin so'zni bir-birimizdan ayamaylik. Menga mana aytayapman, masalan, men hozir 65 yoshda bo'ladigan bo'lsam, Sevdo, men o'zim maqtamayman. Mana shu yerda mana 1,5 soatdan ko'p narsani men deyarli yodlab bo'ldim 95%ini. Undan keyingi ishlarimni ham rejalashtirib qo'yganman. Faqat nima uchun? Mana shu muxlislarimga men onangni otangga bepardoz ko'rsatma deydi. Shularni oldiga men hadeb bitta so'z bilan chiqavermay, ko'ngli aynib ketmasin, ey yana shuni eshitganmiz deb olsa undan yomoni yo'qda. Shunaqa holatlar bo'lganmi sizda sahnada? Yo'q, menda bo'lmagan. Chunki men o'zim ham she'r ham yozaman, hajviya yozaman azaldan. Menga hadigi quruq qomlaslikni Alloh hadigi yo'lini ko'priklarini qurib bergan Xudoyim. Va qolaversa men mana Anvar Obidjon deb ismi, Abdulla Oripov deb ismi, Erkin akam va Erkin akamning uylarigacha Vohidov. Ha, Vohidov deb o'sha Huvaydo 11da turardilar, borardim. Ey, yana keldingmi derdilar-da, chunki men bilardim, yana tez-tez qaytib kelganimni. Yana keldingmi, tinchlikmi desa, shu ozginagina shu hangama qilay deb keldim. Ha, kelgin derdilar. Bir kun yozda payti katta tarvuz ko'tarib borib qolandi. Tarvuz ko'tarib bordim-da, "Ya nima ko'tarib yuribsan?" dedilar. Men aytdim, shu jam maqtadi tarvuzini dehqon yigit shu quruq kelmay deb tarvuz olib kelyapman desam, Erkin aka menga qarab turib, "Endi hozir arzonda tarvuz shu dehqonchilik, yaxshi qilibsan. Ovora bo'libsan lekin" dedilar. "Nega?" dedim. "Mana" dedi, "biz ham tarvuz olib kelib qo'yganmiz." Bunday qarasam, haligi vodoprovodni jumragidan suv olib kelyapti-da, tegida tarvuz turgan ekan. "Bo'lmasa men qaytib olib ketaveraman, Erkin aka" dedi. "Ya, endi olib ketmaysan, darvozadan ichkariga kir" dedi. "Bugun biz ikini yeymiz, keyin senga navbat keladi." Demoqchi bo'lganimki, ana shunday bir samimiy, ana shunday bo'lmasa Erkin akam qayerda-yu men qayerdamanda. Kirasan deb mehmonxonalari mana shunday mehmonxonalar bor edi. Kirib, iltimos, mana o'tiraylik, tashqarida o'tirib hangoma qilaylik. Men sizni sog'inib keldim, gaplaringizni hozir ketamanman dedi. Meni bir katta odamni kutgandek qilib har safar mehmonxonasiga olib kirardi. Xudo rahmat qilsin, mana kelinoyim ham o'tdilar. Darrov choylar kelganman aytardim. Sen bunchalik hurmatga munosibmassan, ular adashyaptimi derdi. Lekin ana o'sha ulug'likni, o'sha kamtarlikni, ana o'shalarni men mana bugun yuragimdan his qilyapman. Qachondir sahnalardan tushishga, ekranlardan tushishga to'g'ri keladi. Bu endi o'z-o'zidan yosh bilan bog'liq holatlar, umrni bir haqiqati. Siz shunga tayyormisiz? Men tayyorman. Chunki bu narsaga tayyor bo'lmaslik bu o'z-o'zini noto'g'ri yo'lda sozlashga oqibati yaxshi bo'lmaydi. Har bir narsani boshi bor,
o'sha avch pardasi bor, tuguni bor, xulosasi bor. Demak, xulosaga qarab bormoq uchun ham chiroyli bir geografiya bo'lish kerak. Chiroyli bir maydonda qilingan sarhisob qilganda ich-ichingdan mag'rur bo'lib, ich-ichingdan g'ururlanadigan bir ijodiy hayot bo'lish kerak. Hayot bo'lish kerak. Agar shuni uddasidan chiqmasak, o'tding nima u teatr eshigini oldidan, ishlading nima? Xudoyim, menga shunday bir mashhurlik ber. Meni el tanisin, men bitta joyga borganda aytar so'zimni aytay, shogirdlarga aytaman. Agar shu kecha kunduz yirib yugurib, yig'lab, Xudoga nola qilib, agarki shu yo'lda o'zingni topsang, mashhur bo'lsang, buni rohati behisob. Ertaga men o'sha kun kelib sahnadan uzoqlashar ekanman, kun kelib sahnadan masalan keyingi bir kelayotgan karvonga yo'l bo'shatar ekanman, u ijodiy karvonga men xayrixoh bo'laman. Agarki u men aytayapman, mashhurlikni yo'li bitta. Men shu yo'ldan o'tdim, mendan oldin Nabirahimov o'tdilar, Shukur Burxonov, ana o'sha yo'l. O'sha yo'lni o'ziga muqaddas yo'l deb bilgan o'sha karvon egasi, ijodkor o'sha yerdan o'tarkan u meni otam, onam boshqa bo'lsa-da, u haqiqiy qondoshim hisoblanadi. Bu mashaqqat, bu azobli yo'l bu. Bu uqubatli yo'l. Ha, oson emas. Bu daryo uzra suzmoq va sher panjasiga panja urmoq o'zi bo'lmaydi. Ana shunday ekan, shu yo'lga bizdan keyin keladigan karvonini boshqarib, kecha kunduz yelib yugurib shu xalqqa xizmat qilgan ustozlarimizni omadlarini bersin, mashhurliklarini bersin. Alloh o'shalarga o'xshab to'kin sochin elli nazari e'tiborida bo'lay deb maydonga chiqqan barcha erkak ayol shogirdlarni Xudo o'zi yorlaqasin. Insonni hayoti ham bitta asarda. Aytganingizdek, hayotimizda avj nuqtalar bo'ladi, tugunlar bo'ladi, yechimlar bo'ladi. Sizning ijodingizda tugunlar qaysi davrga to'g'ri keldi? Endi ochiq gapiraymi? Ochiq gapiring. Men satira teatrini ochgan aktyorlardan bittasi bo'laman-da 86-yil. U yerda o'sha bir loyqalangan muhit hali tingani yo'q. Men o'rtada 92-yil teatrdan 91-yil teatrdan ketishga meni majbur qilishdi. Men bir chekindim. Düşmanlar o'yladiki, biz g'olib bo'ldik. Bu teatrdan ketdi deb. Teatrdan bo'shatdilar. Satira teatrdan meni, "Sen mana to'yga borib kelding." "Ah, xo'p, to'yga borib keldim. Ikkita bolam bor. Men ham bir xona bo'lsa ham joy olib yashashim kerak-ku. Yordam qilinglar" deb yig'layman. Attaylab meni ana o'sha repetitsiya jarayoni ketayotgan asarlarga tiqib qo'yishadi. Men boraman-da, ana uzaf turibga mayda chuda beraman, aka ertaga mana shu Jizzax tomonga borib kelmoqchi edim, iltimos deyman-da. "Xo'p" deydi. Mendan ataganimni, ataganini oladi-da, yana o'sha kun yozib qo'yadi. Aytaman, gaplashuvdik-ku desam, "Sen ketgandan keyin bunday qarab turib yoz" deyishdi, men majbur bo'lib yozdim-da, "Uka" deydi, hali uzaf turibdi. Oxir bo'lmadi. Bular meni haydashdi. Yig'lab turib teatrdan chiqib ketdim men. Va Xudo bir omad berdi. O'zbekistonda mana ham tijoratni o'rgandim, ham o'zim yakka yana ham ijod qilmoqlik yo'liga kirdim. Demak, xayrli bo'lib. Xayrli bo'ladi-da. Chunki niyat meniki-ku, asosiy niyat. U g'alamislar qo'lim baland keldi deb o'yladi. Yo'q. Qo'llari baland kelmadi ularni. Xayrli keldi. Men mana kino studiyalar ochdim, firmalar ochdim. Birim ikki bo'ldi, uylarim uyiga, joylarim joyiga, domlar domlarga ulandi. Gap men mol dunyo bilan qiziqmayman, chunki uni Alloh berdi, xohlasa 15 minutda qaytarib oladi hammasini. Lekin men kecha kunduz shaxt otidan tushmadim. "Sen qilasan 9, Allohim qiladi 30" degandek, Xudoyim ularni ana o'sha yomon niyatlarini o'zlariga yana qaytardi. Kelsam mana men 24 yil chekinib, unvonlar olib mashhurlarni mashhuri qatoriga kirib qaytib kelsam, yana o'sha yamoq patinkada ko'rdim ularni. Aktyor sifatida o'zingiz orzu qilgan rollarni ijro eta oldingizmi? Meni shu bitta orzuyim bor. Ana nozik joyimga tegdingiz-da. Men 75ga kirib yoki 80 yoshga kirganimda ham Xlestakovni o'ynayman men revizorda. Lekin hali o'ynamadingiz. Yo'q. U endi bu yerda hali 25-30 yosh deb qo'yganda. Men aytayapman, yo'q deyapman. Men shuni, chunki revizorda yoshi yo'q.
Muttaham, qallob, kazzob u tug'ildimi shunday o'ladigan o'lib ketadi. Bu xohlagan yoshda o'ynaydigan asar. Men shuni niyat qilib qo'yibman. Xudo xolasa ana shu revizorda Xristakovni o'ynayman. Hozir bir aktyor esimda yo'q. Rossiyada 75 yoshda o'ynadi, mana 80 yoshda hozir. Haftada 2-3 marta shu revizorni o'ynaydi teatrda. Chunki bu meni orzuyim. O'sha paytlar imkoniyat bo'lmadimi? O'sha paytlar menga nisbatan masalan rejissyorlarda qanaqadir bir ichki ishonch paydo qila olmadimmi? Lekin meni o'zimni ichimdagi orzuyim, niyatim shu. Xudo xolasa o'ynayman revizorni. O'ynayman, o'ynaganda ham shunaqangi bir haqiqiy o'sha obrazni qiyofasi ichigacha ochib berib o'ynayman, chunki yillar davomidagi o'sha haligi sog'inch, yillar davomidagi mulohaza, mushohadalar shu narsaga pishitib olib keldi desam ishonavering. Demak, kutamiz biz o'sha 80 yoshingizda premyeraga bosh nasib qilsin. Yaxshi niyat qilamiz. Teleminatyuralar teatri sizni o'sha ijodiy faoliyatingizda ma'lum bir yillarni o'zini ichiga oldi. Bu aynan mana shu jamoada faoliyatingiz qanaqa bo'ldi? Jamoadagi faoliyatimiz ko'nglingiz to'ldimi bu jamoada ishlab? Bu jamoada men ishladim. Bu jamoa ijodkorda qarangda shu hamma narsa yaxshi-yu, shu bir-birini ko'ra olmaslik degan bir yomon illat borda. Bu narsani yo'qotib bo'lmas ekan. Men bu narsani yo'qolmasligiga ham ishonaman. Shu bir-birimizni omadimizni ko'ra olmaslik, sal haligi to'rtta do'stimiz siz kecha zo'r chiqdingiz degan narsaga bir ichki hasad, bu narsalar yo'qolmas ekan ha deganda. Men miniatyurada o'zim yozaman, olib kelaman. Uni birovlarga bu yerda o'tirgan do'stlarim olib berishadi. Men aytaman, men yozib keldim-ku, o'zim hech bo'lmasa bittasini bering, bittasini o'zim ijro qilay deyman. Yo, hali yoshsiz, sal pishing, keyin deyildi. Shunga ham xo'p dedim. Mana xudo xofiz. Ustozim rahmatlik Ergash Karimovni yotgan joyini Alloh dariga rahmat shoxstay jannat qilsin. Bu insonday kamchiqim. Bu insonday halovatli inson ko'rmadim men. Bu insonda xuddiki nafs yo'q edi. Ey, 70'lardan oshgan ustoz aytar, ikkitagina go'mma yesak qanday bo'lardi? Ya zo'r bo'lardi ustoz. Yuring, bir oshki qilaylik. Yuring, bitta joyga. Yo'q. Siz ko'ryapsizmi qanday buyuk bir kamtarin ustozni Alloh meni yo'limga chiqardi. Atrofda sal haliga yomon ko'z bilan qaraganlar, iloji boricha bizni shu maydondan yo'qotishga harakat qilganlar bo'ldi. Bo'ldi, lekin men ham to'xtamadim. Dadam aytardilar, "O'g'lim, qo'ling mana bunday ochiq bo'lsin. Hech qachon bunday qilib yurmagin. Bunday qilsang, Xudo qayeringa beradi, nimani beradi? Bunday qilsang, ilib olasan. Qo'lingga o'sha baxt va baraka, omad, davlat, umr qo'nadi" deb. Ana shunday tarbiya oldik. Men bundan baxtliman. Va teleminatyuralar teatr Ergash Karimov sizga yordam berdilar, o'sha yerda qoldik. Ergash akam menga yordam berdi. Ergash akamni yonidagilar meni chopishga harakat qildi. Men yangi narsa qilaman. Men o'zimni qarsagimni o'zim taniyman-ku. Meni qarsagimni olib turib, qolgan do'stlarni sal yedirmaganlarga qarsakni montaj qilishadi. Men ko'raman, "Ey, bizni qarsakmi?" deyman. Men qarsagimni taniyman, men hamma narsani bilaman, aqlim yetadi, Xudoga shukr, o'shanda ham xushyor edim men. Qarsaklar meniki, gu qarsak meniki. Keyin bechora ustoz majbur bo'lib telefon qiladi. "Tolib, yaxshimisan? Ey ustoz, assalomu alaykum." "Qarangan, bu texnika degani ham odamni qiynaydi-da." "Ha ustoz, nima bo'ldi?" "Nima bo'lardi? Yana texnikski brak bo'pti-da." "Qarang. Men kulgilarimni ko'rdim-ku ustoz. Kecha to'liq meni kulgilarim ketdi montajda, qolganlarni chiqishida." "Yo, kulgilar to'g'ri foydalandi. Shu acting bijir bo'lib sal brak bo'pti-da." "Shunaqangi ko'p texnikski brak bo'ldi meni ishim. Shunaqangi braklarga uchradim men. To Xudoyim o'sha meni brak qilganlarni o'zini brak qilguncha to'xtamadi bu holat. Men deb ishdan qo'rqish kerak.
o men manmanlik Allohimga. Lekin niyating yo'ldoshing bo'ladi. Birovlarni ko'ra olmasang, birovlarning baxtidan shod bo'la olmasang, birovlarning kulgisiga qo'shilib masrur bo'la olmasang, demak seni yashayotganingda qanaqadir bir noto'g'riliklar, noqulayliklar mavjud bo'ladi va u narsa seni sekin-sekin o'zingni yeyishdi, o'zingni kemirishdi boshlaydi. Va sen qars etib yonbosh ketib qolasan. Yozdilar Aripov. Deydilar, it hurar o'tadi karvon. Ranju malomatda yonmasin joning. Lekin alam qilar ekan bir umr giryon itlar orasidan o'tsa karvoning. Shoirga oson bo'lmagan, lekin shoir ijod qilmoqdan to'xtamadi. Bu bugun nima ishlar qilyapsiz? Kinoda yaxshi niyat bilan Sharif Ma'rif aka Sharif Toshkentdan kinolarimizdan keyin Sharif Orif degan bir ssenariyni ustida ish boshladik. Sharif Orif shu aka Sharifda kenja o'g'li maktabni tamomlab, qarang, zamon zo'r bo'ldi-da, bu kunlarda qadriga yetish kerak. Bu kunlarga noshukurchilik qilgan, nima deydi, bir shukronalik keltirmaganlar buni men yoqalashib keladi. Aka Sharifning o'g'li Talisabet qishlog'ida turib, onlayn qilib o'qishga kiryapti, Oxfordmi, bir narsa degan universitetga. Bola qarang. Dada dedi, men chet elda ana shunday hurmatda universitetiga o'qishga kirdim dedi. Asan uydan ketganing yo'q, bolalarga qarab yursa-ku dedi. Mollarga qarab-qarab shu onlayn imtihon topshirib o'tibman dedi dedi. Bu kunlar ham xudoning mukofoti-ku. Nima bo'ladi endi dedi. Kirgan bo'lsang kiribsan dedi. Yo'q dada dedi. Endi meni o'qishga olib borib qo'yasiz dedi. Ana ota o'g'il Sharif Orif yo'lga chiqadilar. Nihoyatda kulgilarga mo'l kulgilari ser qaynoq ajoyib bir komediya dunyoga kelyapti. Men harakatdaman, chaqirmasa o'zim boraman. Nimaga chaqirmayapsizlar deyman. Yangi gap kerakmi sizlarga? Yangi hangoma kerakmi desa, ustoz sizda bor-ku doim deydi. Bor bo'lsa endi chaqirmaydimi? Bor bo'lsa yangisidan deb turib, bunday bir maydonga olib chiqinglar deyman-da, ularni ham xursand qilib, duo qilib, yangisini gapirib qaytaman doim. Ana shunday ekan, harakatdan to'xtamayotganimiz balkim bizga o'sha xudoning bir bergan zavqidir, kuchidir. Avval hamma narsa Allohdan-da, yoki o'sha ichimizdagi niyatimizni yo'ldosh bo'layotganidandir. Niyating yo'ldoshing bo'lsin deydi-ku. To'g'ri. Ha, ana shunday ekan, men doim aytaman, ey, bir narsadan ha deb nolimang. U yo'q ekan, bundoq ekan, unisi bundoq ekan. Men aytayapman-da, sal bunday pelli ochaylik, pelli kengroq qilaylik. Aka Sharif Toshkentda degan kinoni ko'ring. Said Ahmad ustozim meni Aka Buxor derdi. Ha, Aka Buxor, ketmadingmi sen? Men qayerga ketaman dedim. Seni shu kuzatishim kerak, lekin yomon bir sur bor ekansan-da sen. Haydagan bilan ketmaysan. Bu yoqdan haydasan, bu yoqdan paydo bo'lasan. Qo'ying meni, haydamang dedim-da. Aka Sharif Toshkentda degan kinoda monologni yozib ustozni oldiga olib bordim. Ustoz dedim. Menga o'xshab shu azim shaharga kelib baxtini topganlar nomidan bir monolog yozdim dedim. Siz shuni ijro qilasiz dedim. U yerda ko'rsangiz, mana kinoni oxirida ko'ring, Toshkent qadamjo. Buni ostonasidan bismillah deb kirgan odam albatta murodiga yetadi. Toshkentni donini cho'qigan chumchuq Makkatullohdan qaytib keladi. Toshkent shunaqangi bokira, pokiza bir shahar. Unga niyating qanchalik yaxshi bo'lsa, albatta niyatlaring amalga oshadi. Toshkent sharqning darvozasi deb men yozdim. Ustoz buni gapirdi. Ustoz gapirdi. Va meniki bu yoqqa kelgan dedi. Menga shuni gapirtirding-a sen dedi. Rahmat ustoz dedi. Bu barcha Toshkentga kelib baxtini topgan akademiklar bormi, shoiru, olimu, fozilu, davlat rahbarlari bormi, barchalarining nomidan shukronalikni shu kinoda men muhrlagim keldi dedim. Mana muhrlading. Endi menda bir taklif bor dedi. Sendan oldin senga o'xshagan bir muttaham Toshkent non shahri deb kino qildi, hamma yoqda odam bosdi dedi. Endi sen qolganlarni chaqirmoqchimisan? Undan ko'ra men bir qizil poyiz qilaydi. Senlarni hammangni to'plab turib kuzatay dedim. Aytdim, endi kech bo'ldi dada dedim. Endi kech bo'ldi dedim.
Niye dedi? Biz dedim kuyup palak yosun. Ama şimdi yakalım, beraber muhabbeti yüksek edin. Şu 19 yaşlı bu haralı yiğitli korsayız bugün ne madde gen bulardıyız? Uçuraşıp kasayız şimdi, hayalan. Bir hayalan bulan uçuraşsam yeterdim. Gördün mü? Senin maksadın anıgıdı. Ben daim eytemem. Anık maksat sarı koyulgan kadam albatta neticesini beredim. Kangar kıyışık bir tamamı kıyışayganlarsa barbar barıp çökedi ya ki kuleydi. Sen oşanda yakşı niyet bunam. Toshkent'e geldik. Şeyh Zade Toshkent namı eserlerde yazdılar. Toshkent kadamcadır aziz cayken. Havlum, magazinim, çayhanem şunda. Kök çayının nakşı var her bir kaşında. Kör yapsın mı? Toshkent'ni, Uzbekistan'ni, Azerbaycan oğlanı vatanım deyip bildi. Men özümü vatanımı bir burça giden, asıl vatanımdı markezige uylap kurin, kançelik bir muhabbet minem ki genim mi? Şeyhzade bizim namımızdan yazdılar. Toshkent ana şunday kadamca, Toshkent ana şunday bir mehri derya, yakşı niyet minem ki genini bağrıge oladı. Ve o yakşı niyet minem ki genin insan albette muradige yetedi.